Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan yana bir bor turklarni mazali taomidan tayyorlaymiz. Ramazon dasturxoni uchun juda ham ayni muddao. 3-4 qoshiq yog'ga shirin paprika, tuz, murch solib yaxshilab aralashtirib o'ramiz. Xolis elish qinaqa ziravor solsangiz ham bo'ladi yoki boshqa ziravor solsangiz ham bo'ladi. Yog'ni o'zida ham qilsangiz bo'ladi. Bizga hozir yog'ni men mazali qilib oldim-da. Keyin baqlajonlarni shunaqa kesib olib, o'rtalarini ham shunaqa kesib olasizlar, chunki yog' ichlariga kirishi kerak. Keyin qizib turgan hopkada hamma yoqni surib olasizlar-da, qizib turganda hopkada 180 gradusda 30-35 minutda yumshagunicha pishirib olasizlar. Ungacha nachinkasini tayyorlab olamiz. Qizib turgan yog'imizga yokida go'sht yokida qiyma solasizlar. Men qiyma soldim. Bitta piyozni qirg'ichcha mayda joyidan o'tkazib sovordim. Keyin ziravorlar solasizlar. Shirin paprika, murch, tuz soldim men. Yana boshqa ziravorlar solsangiz bo'ladi. Yashil, qizil parg'or soldim. 2 ta pomidor maydalab sovordim. 2 ta tomat pastasidan soldim. 2-3 ta chesnoni maydalab solib, yaxshilab aralashtirasizlar. Sal yumshagandan keyin uni tayyor desak ham bo'ladi. Chunki buni yana duxovkada pishiramiz. Mana endi tayyorlab olgan nachinkamizni pishib chiqqan baqlajonlarimizni ustiga qo'yamiz. Undan oldin ichini mana shuna qilib kovlab olishingiz kerak. Keyin tekshirib olinglar, baqlajoningizlar yaxshilab yumshagan bo'lishi kerak. Agar yaxshilab yumshagan bo'lmasa, mazali bo'lmaydi. Shunisiga ham ahamiyat beringlar va mana savoldim ustiga xoligan sabzavotlarni solinglar. Xolisanglar sir solinglar, sir solsanglar ham zo'r bo'ladi. Va bitta tomatning sokini ustidan qo'yib yubordim yanada yumshoq bo'lishi uchun 180 gradusda 15 minut yana qo'ydim. Mana yanada yumshoq bo'lib juda ham mazali bo'ldi. Garniraga men guruch qo'ldim, turklardagi qilib xoligancha bezatsangiz bo'ladi. Sizlarga yoqimli ishtaha.